Bir odam Hazrat farishta Malakul Maut farishtaga o'lim farishtasiga aytibdi, janob sizni muomalangizdan ajoyib. Xohlagan paytda kelib qolaverasiz debdi. Dunyoning qoidasi borki, kattaroq odamlar bir joyga keladigan bo'lsa, kelishidan oldin xabar beradi debdi. Siz bo'lsa xabar qilmay kelasiz debdi. U kishi aytgan ekanlar, Malakul Maut, dunyoda men shu qadar ko'p xabar beramanki, manchalik birov xabar bergan emas debdilar. Istima bo'lganing mendan kelgan xabar, sochingni oqargani mendan kelgan xabar, belingda quvvat ketgani mendan kelgan xabar, balangdan bala tug'ilgani mendan kelgan bitta xabar dedilar. Lekin bu xabarlarga senda quloq solish bo'lmasa, men nima chora qilay dedilar. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karim azimush shanda aytadiki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Avalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir. Qiyomatda